Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalimizning boks ishqibozlari. Bugun sizlarga ajoyib yangiligim bor. Va nihoyat hamyurtimiz Shahram G'iyosovning navbatdagi jangi qachon bo'lishi aniq bo'ldi. Rolikni boshlashdan avval do'stlar, qo'yog'ida osh yegan yog'liqni barmoqlaringiz bilan bitta like bosib qo'ying. Biz esa boshladik. Do'stlar, UFC janglaridan pul ishlab olishni xohlasangiz, ushbu video kommentariyasida omad silkasini qoldiraman. Ro'yxatdan o'tayotganingizda Vodiy TV promokodini kiritsangiz, birinchi to'ldirilgan pulingizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm bonus qo'shib beriladi. Shahram G'iyosov AQShda eliminator jangida ringga chiqadi. Professional boksda murosa va mag'lubiyat nimaligini bilmay kelayotgan Shahram G'iyosovning navbatdagi raqibi va jang sanasi ma'lum bo'ldi. E'tiborlisi charm qo'lqop ustamiz 17 iyun kuni eliminator ya'ni da'vogarlar jangida ringga ko'tariladi. G'iyosovning raqibi 27 janglarining barchasida g'alaba qozongan Holland Calderon bo'ladi. 12 raundlik jang g'olibi WBA chempionlik kamari uchun rasmiy va majburiy da'vogarga aylanadi. Eslatib o'tamiz, bokschimiz so'nggi jangini o'tgan yilning 8-may tongida Las Vegas shahrida meksikalik Kristian Gomezga qarshi o'tkazib, ochkolar hisobiga ko'ra g'alaba qozongan edi. Bu Shahram uchun professional faoliyatidagi 13-chi jangdagi 13-chi g'alabasi bo'lgandi. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Demak, bizlarni kelayotgan oyning 17-chi kunida ajoyib boks oqshomi kutib turibdi. Do'stlar, ushbu boks jangini onlayn tomosha qilmoqchi bo'lganlar, Telegramdagi Vodiy MMA kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalda Shahram G'iyosov jangi bo'ladigan kuni jonli efirda tomosha qilamiz. Shundagina Shahramni jangi qayerda bo'layotgan ekan deb qidirib yurmaysiz. Qaytgancha do'stlar, hamyurtimiz Shahram G'iyosovning navbatdagi raqibi qanday jang qilar ekan deb o'ylanayotgan bo'lsangiz, hozir shuni ko'rsatamiz.